Eksport qilish oson emas. Eksportga yo'l insonlarning qalbini egallashdan boshlanadi. Do'stlikdan boshlanadi. Oldin insonlarning qalbini qozonsangiz, u siz bilan do'st bo'ladi. Do'st bo'lganingizdan keyin u sizdan mol oladi. O'zi olmasa ham o'rtog'i, qarindoshi, tanish bilishi qo'shnisiga taklif qilib, sizni molingizni sotib berishga yordam beradi. Har doim saxiy bo'linglar, har doim jo'mart bo'linglar, mehmon do'st bo'linglar. Shunda haqiqiy buyuk savdogar bo'lasiz.